Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Davom etamiz yana установка larda. Bugungi adresimizga olib kelgan mebellarimizni ham tamomlab oldik. Bugungi adresimiz Samarqand Jartepa tomonga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi qisqa-qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Mebelimiz shkafdan boshlaydigan bo'lsak, shkafimiz размер i 270, balandligi 217, 220 atrofida bo'ladi. Fasad qismi endi korpus qismi laminatdan yasalgan. Endi mana ichki ko'rinishini ko'rsatib o'tirmaymiz, sabab ichki ko'rinishi klient xohishi. Endi ko'rsatadigan bo'lsak, mana bu tomon uzun kiyimlar uchun mo'ljallangan. Размер i uzunroq bo'lgan kiyimlar uchun. Eshiklari 100% vakuumda, o'rtalari polka. Mana bu qismi размер i kaltaroq kiyimlar uchun mo'ljallab ikkiga bo'lingan. Aytib o'tganimizdek, eshiklari 100% vakuumda. Mebel rangida tanlov bor. Mana bu oq матовый bo'lsa, buni qaymoq ranglari ham bor, kumush rangi bor, tilla rangi bor. Rangida 5-6 xilgacha tanlov bor. Endi divanga keladigan bo'lsak, divan 210 ga 170 matras размер i, klient xohishiga qarab matras ham qo'yib bera olamiz bemalol. Hozirgi holatda porolon. Porolon, xo'sh, porolon ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, stolchigini usti bor. Stolchigini usti porolon deb ataladi. Mana bunday holatda bo'ladi. Rangi boshqacha faqat. Tumbalari o'rta holatda. Mana bu bosh qismini rangini ham o'zgartirsa bo'ladi. Klient xohishi. Kimdir pardamga, uyim rangiga tushsin desa, uni ham rangini o'zgartirib bera olamiz. Tremosga keladigan bo'lsak, 1.45 размер i, balandligi 1.90. Ichlarida polkalari bor variantda. Tortma sig'im ham ancha keng ishlangan. Buni ham eshiklari 100% vakuumda. Bizni adres Jizzax shahar, biz bilan bog'lanib bemalol aloqaga chiqib zakaz berishingiz mumkin. Mebel to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi sex orqali olgan bo'lasiz. Sexni o'ziga borib ham tanlab, bemalol ko'rib olsangiz bo'ladi. Xo'sh, olib kelgan mebellarimizni tamomlab bo'ldik. Aytib o'tganimizdek, Samarqand shahar Motortga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi qisqa-qisqa aytib o'tishga harakat qilamiz. O'zi bu eng ko'p sotiladigan mebellarimizdan bittasi. Xo'sh, shkafdan boshlaydigan bo'lsak, shkafimiz 270, balandligi 217. Fasad qismi MDF, korpus qismi laminatdan yasalgan. Mana bu tomon размер i nisbatan kaltaroq, ya'ni custom размер dagi kiyimlar ko'proq to'g'ri keladigan qilib yasalgan. Ikki qavat bemalol taxlab qo'ysa bo'ladi. O'rta qismi polka, xohlovchilar uchun nima deydi, ikkita qismini polka o'rtasini вешалка ham qilib bera olamiz bemalol. O'rta qismlari polkada, eshiklari 100% vakuumda. Mana bu tomon размер i uzunroq, nisbatan uzunroq bo'lgan kiyimlar uchun nima deydi, bu tomon kelin tomon, bu tomon kuyov tomon desa ham bo'ladi. Xohlovchilar uchun o'rta qismiga menga oyna kerak emas degan klientlarga oltita eshik ham qilib bera olamiz. Rangi qaymoq жемчуг bo'lgan, rangida 3-4 xilgacha tanlov bor. Divan 2 10 ga 170 matras размер. Xohlovchilar uchun matras ham qo'yib beramiz. Bu porolon bo'lgan, mana stolchikning ustida o'xshagan. 4-5 santimetrli мешалка bo'ladi. Matras bo'ladigan bo'lsa, ортопедический matras 100 dollargacha разница qiladi. Tremosi 1.50, balandligi 1.90. Ikki tomonda polkalari bor variantda. Ko'plarda bo'lmaydi bu narsa. Bu ham 100% vakuumda. Tortmasi ham ancha keng ishlangan. Aytib o'tganimizdek, fasad, mana bu fasad oldi qism MDFdan, yonbosh qism laminat, российский laminatdan yasalgan. Xo'sh, zakaz uchun bemalol bizga bog'lanib aloqaga chiqishingiz mumkin. Zakaz olingandan keyin 2-3 kun davomida mebel olib borib o'rnatib beriladi. 150 kilometr aytilgan narx ichida bo'ladi, qolgan kilometrlar kelishilgan holda bo'ladi. Xo'sh, mebelimizni ham tugallab bo'ldik. Aytib o'tganimizdek, bugungi adresimiz Samarqand, Urgutga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Xo'sh, endi qisqa-qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Shkafimiz kvadrat shaklda 240 ga 240 qilib yasalgan. Ichki holati qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar klient xohishi. Klient qanaqa ichki holatini yoqtirsa, o'shanaqa qilib yasab bera olamiz. Mana bu aytib o'tganimizdek, размер i kaltaroq kiyimlar uchun mo'ljallangan. Nima deydi? Размер i uzun bo'lsa manga desa, uni ham bemalol yasab bera olamiz. Eshiklari 100% vakuumda. Ruchkalarga e'tibor beramiz. Ruchkalari ancha katta ishlangan ruchkalar ham. O'rta holati polka. Mana bu tepa qismini yavlit yavlit katta-katta narsa qo'yishga mo'ljallangan. Ichi yavlit, ichkarida polkasi yo'q. Sabab размер i katta-katta kiyimlar, shunga o'xshagan narsalar qo'yish uchun mo'ljallangan. Bu ham 100% vakuumda. Hamma narsa vakuumda. Tortmasi, eshiklari hammasi vakuumda. Tremosga keladigan bo'lsak, размер i 1.20, balandligi 1.85. Hozir bitta tremo, bitta shkaf hamda nima deydi, buni bir oyoq kiyim qo'yadigan desa ham bo'ladi. Komod vazifasida bajarsa ham bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Davom etamiz yana установка larda. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli yakunlab, topshirib bo'ldik egalariga. Bugungi adresimiz Samarqand bilan Qarshini chegarasiga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi bu mebelimizdan ko'p terilgan. Buni ko'rsatishdan maqsad bu qaymoq. Qaymoq жемчуг bo'lgan. Bu aslida o'zi oq жемчуг. Hozir qaymoq жемчуг bo'lgan holatda. Shkafiga keladigan bo'lsak, 270 razmeri. Mana bu ichki holati. Razmeri uzun kiyimlar uchun. Mana bu olinadigan bo'lsa, sabab mana bu razmerga tiqilib qoladigan, kalta bo'ladigan bo'lsa, olib uzun qilib foydalansa ham bo'ladi. Eshiklar 100% vakuumda. Mebelimiz fasad qismi NDF, korpus qismi laminatdan. Mana bu oldi qismi NDF, mana bu qismi laminatdan yasalgan. O'rtalari polka. Ichlari ancha keng ishlangan. Kiyim qo'ygan paytda siqilib qolmaydi. Endi mana bu tomon ikkiga bo'lingan, razmeri kaltaroq, custom shunga o'xshagan razmerdagi kiyimlar uchun mo'ljallangan. Aytib o'tganimizdek, eshiklar 100% vakuumda. Trimosga keladigan bo'lsak, trimomizni ichki holati mana bu o'rtasida polkalari ko'plarda bo'lmaydi, polkalari bor variantda bu. Tortmalarga keladigan bo'lsak, tortmalar ancha keng ishlangan. Mana bu ichki holati. Tortmalari vakuumda emas, xohlovchilar uchun vakuumda ham qilib bera olamiz. Eshiklar vakuumda. Buni ham. Endi divanga keladigan bo'lsak, divan 210 ga 170 matras razmeri bo'lgan. Mana bu holati, hozirgi holati paralon. To'l 5 santimetrli мешалка. Endi adashtirmaymiz matras bilan мешалка ni. Мешалка mana bu narsa. Stolchani ustidagi mana bu narsa paralon мешалка deb ataladi. Hozir mana shuni o'zida bo'lgan divanning ustki qismi ham xohlovchilar uchun matras qo'yib beramiz. Matrasimiz narxiga keladigan bo'lsak, 100 dollargacha разница qiladi. Divanni bosh tomonida, mana bu materialni bosh tomonida hozir mana bu pinadan bo'lgan, xohlovchilar uchun мешалка, displey, buni turi ko'p. Xohlagandek qilib yasab bera olamiz. Sandiq, sandiq o'zini komplekti. Bu kichkinasi, buni ikkita kattasi ham bor. Xohlovchilar uchun komplekt ichida bo'ladi. Sandiq, 3 ta sandiq, и servant ham bor. Shuni o'zidan servant ham bor. Xohlovchilar uchun servant ham qilib bera olamiz. Komplekt hammasi bittada. Nima deydi? Sandiq, servant и yotoqxona mebeli. Endi mebelni rangida tanlovlar bor. Rangi hozir qaymoq, xohlovchilar uchun kumush, oq ranglari ham bor. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Davom etamiz yana установка larda. Bugun adresga olib kelgan mebellarimizni tamomlab, klientlarimizga topshirib bo'ldik. Bugungi adresimiz Samarqand shaharining o'ziga yotoqxona to'plamini olib kelganmiz. Endi qisqa-qisqa aytib o'tishga, razmerlar haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Shkafdan keladigan bo'lsak, shkafimiz 270, balandligi 217. Fasad qismi NDF, korpus qismi laminatdan yasalgan. Mana bu tomon razmeri uzunroq bo'lgan kiyimlar uchun, o'rta qismi polka, chetki qismlari ikkiga bo'lingan, razmeri kaltaroq kiyimlar uchun. Eshiklari 100% vakuumda. Divanga keladigan bo'lsak, 210 ga 170 matras razmer. Mana bu ustidagi paralon matras emas, agar matrasli bo'lsa, 100 dollargacha разница si bo'ladi. Paralon nima? Paralon mana bu narsa paralon deyiladi. Adashmaymiz, mana стольчик ustida bor. Ustida 4-5 sm мешалка si bor. Dismi paralon deyiladi. Divan usti ham xuddi shu narsani o'zi joylashtirilgan. Matras xohlovchilarga matras ham qilib beramiz. Rangida tanlov bor, bosh qismini rangida tanlovlar bor. Nafaqat bu bosh qismi, balki mebelni rangida ham tanlov bor. Мокрый, mana bu oq матовый, oq глянец ham qilib bera olamiz. Buni мокрый, kumush, tilla ranglari mavjud. Trimomiz 1.45 razmeri, balandligi 1.85, 1.90. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Davom etamiz установка larda. Bugungi adresimiz, Xudo xohlasa, Samarqand Bulung'ur shahriga olib kelib o'rnatib berdik. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi mana bu заготовка bo'lmagan, o'shaning uchun shogird ushlab turibdi buni. Mana bunda светильник lar bor degan maqsadda yoqib ko'rsatyapmiz. Rangi uch xil yonadi. Endi mebel haqida qisqa qisqa aytib o'tishga, tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Mebel materialiga keladigan bo'lsak, 100% laminat, российский laminatdan yasalgan. Yotoqxona to'plamiga nimalar kiradi? Divan, komod, shkaf, trimo и ikkita tumbasi hamda bitta stolchka. Oyoq uchida sofalar bor variantda ishlangan. Xohlovchilar uchun, nima deydi, narxni arzonlashtirish maqsadida sofa, komodlarni ham narxini hisoblab chiqarsa bo'ladi. Endi divan 210 ga 170 matras razmer. Mana bu ustidagi matras ортопедический, 100 dollarlik matras, 3 yilgacha garantiyasi bo'ladi. Tumbalari ancha katta ishlangan. Vakuumda. Soatli светильник. Мощный замш. Mana bu yuvsa bo'ladigan. Endi shkafga keladigan bo'lsak, shkaf razmeri klient xohishiga qarab, xohlovchilar uchun потолок gacha, uy razmeriga ham qilib bera olamiz. Komod ham ancha katta ishlangan komod. Mana bu razmer 90, balandligi 1.30, 1.40 chamasida. Xo'sh, shkafga keladigan bo'lsak, shkafni ichki holati klient xohishiga qarab bemalol ichki holatini o'zgartirsa bo'ladi. Eshiklar роликовый, Damas eshigi ushlab ochiladigan bo'lgan. Ha, telefon. Telefon qilib 3 minutda, 2 minut. Xo'sh, tortmalarga keladigan bo'lsak, tortmalari vakuumda. Endi bu mebelni rangida ham 20 xildan ziyod tanlovlar bor. Rangi ham klient xohishi, bu rang yoqmasa, boshqa rangda qilib beringsa, farqi yo'q, qilib bera olamiz bemalol. Xo'sh, bizni adres Jizzax shahar. Biz bilan bog'lanish uchun 95 226 04 04 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Mebel 150 kilometr доставка, установка si ichida bo'ladi. Qolgan kilometrlar kelishilgan holda olib borib o'rnatib beriladi. Pastda Telegram adresini ham kiritib qo'yamiz. Telegram orqali ham заказ berishingiz mumkin. Sabab bizni chetdan ko'radigan nima deydi, obunachilarimiz bor. Ularga Telegram ma'qul, Telegramdan bemalol заказ qilsangiz ham bo'ladi. Boshidan bir 500 ming so'm, 600 ming so'm заказ bersangiz, qolganini uyingizga o'rnatib bo'lgandan keyin ham to'lovni amalga oshirsangiz bo'ladi. Xo'sh, davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni ham yakunlab oldik. Bugungi adresimiz Samarqand, To'yloq tomon, Davlatobod mahallasiga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi mebel haqida qisqa-qisqa aytib o'tishga harakat qilamiz. Mebelimiz fasad qismi, ya'ni fasad qismi mana bu qism. Fasad qismi индив, korpus qismi mana bu. Laminatdan yasalgan. Rangiga keladigan bo'lsak, qaymoq жемчуг bo'lgan rangi, rangida 2-3 xilgacha tanlovlar bor. Mana bu o'rta qismi o'zi aslida ramkali bo'ladi. Klient xohishiga qarab 100% oynali qilib berdik. Divan 2.10 ga 1.70 matras размер. Matras 100 dollar, ортопедический matras bo'ladi. 3 yilgacha garantiya bo'ladi matrasida. Divan qosh tomoniga keladigan bo'lsak, мощный замш, ya'ni yuvsa bo'ladigan material. Bu ham nima deydi, rangida tanlov bor. Termosga keladigan bo'lsak, termos juda katta ishlangan. E'tibor beramiz. Ichki holatida полка lar bor o'rnatdi, vakuumda, eshiklari vakuumda. Mana. Umumiy holati. Xo'sh, заказ uchun biz bilan bog'lanib bemalol. Assalomu alaykum, davom etamiz, davom etamiz yana установка larda. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni ham deyarli tugallab bo'ldik. Bugungi adresimiz Qashqadaryo, Ko'son shahriga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi mebelimiz haqida qisqa-qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Mebelimiz 100% российский laminatdan yasalgan. Shkafidan boshlasak, shkafimiz 250, balandligi 220. Ruchkalarga e'tibor beramiz. Ancha katta ishlangan ruchkalar ham, размер i katta bo'lgan ruchkalar qo'yilgan. Mana bu tomon uzun kiyimlar uchun mo'ljallangan. Eshiklari 100% vakuumda, e'tibor beramiz. Oynalarga e'tibor beramiz. Mana bunday полоска lar tushirilgan oynalarga. Ruchkasi, bu oynani ruchkasi o'zi shunaqa bo'ladi, mana bunday shaklda. O'rtasi полка, kiyim taxlash uchun. Mana bu chetki qismi размер i kalta. Kostyum, shim, shunga o'xshagan размер dagi kiyimlar uchun mo'ljallangan. O'rtadan bo'lingan. Agar xohlovchilar bo'lmasa, yo uzun bo'lsin desa ham qilib bera olamiz. Endi shkafimiz размер i 250 размер. Yonbosh размер i 50 santimetr. Balandligi 220. Xohlovchilar uchun потолок gacha ham, uyda to'liq размер ga ham yasab beraveramiz. Siz mebelni to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi sex orqali olgan bo'lasiz. Shuning uchun aytgan размер ingizda qilib bera olamiz. Endi divanga keladigan bo'lsak, 210 ga 1.70 matras размер. Matraslar 100 dollar, ортопедический matras bo'ladi. Mana bu divan qo'sh tomonida tanlov bor. Rangida tanlov bor. 20 xildan ziyod rangida tanlovlar bor. Tumbalarga e'tibor beramiz. Mana bu yerga светильник cha qo'yilgan. Mana bu umumiy holati. Endi kimgadir mana bu kerak emas desa ham bemalol olib tashlaveramiz. Oyoq uchida sofalar bor. Mana bu ichki holati. Oyoqchalarga e'tibor beramiz. Trimosi. Trimosi ham nima deydi? Klient xohisha размер i kattaroq bo'lsa kattaroq, kichikroq bo'lsa kichikroq qilib yasab beramiz. Mana bu yerda светильник chalari bor. Endi e'tibor beramiz tortmalarga. Tortmalari toshlar kiramiz aytadi, доводчик li. O'sha mexanizmli доводчик o'zi tortib ketadiganidan. Trimosi eshikchasi, bu ham vakuumli. Rangida 20 xildan ziyod tanlov bor. Mebelni rangida 20 xildan ziyod tanlov bor. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Davom etamiz yana установка larda. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni ham tugallab bo'ldik. Bugungi adresimiz Samarqand shahar, Loy shaharchasiga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi mebel haqida qisqa-qisqa qilib ma'lumot berishga harakat qilamiz. Mebelimiz 100% laminatdan yasalgan materiali. Trimos 1.40. Eshikchalari vakuumda, tortma qismi ham vakuumda. Mana bu yerda mana bunday светильник chalari bor. Bu ikkita tumbasida ham bor. Endi shkafga keladigan bo'lsak, mana bu tomon размер i kaltaroq kiyimlar uchun mo'ljallangan. Размер i kaltaroq nima deydi? Kostyum размер idagi mebellar uchun. Kiyimlar uchun. Mana bu qismida полка, narigi qismi uzun kiyimlar uchun mo'ljallangan. Mana bunday oyoq uchida sofalar bor. Ichki qismi. Divanga keladigan bo'lsak, 2.10 ga 1.70 matras размер. Matrasi ортопедический 100 dollarlik matras. Mana bu bosh qismida rangida pardamga tushsin desangiz tanlovlar bor. Mana tumbasida светильник chalar bor variantda. Mebel 150 km доставка, установка ichida bo'ladi. Qolgan kilometrlar kelishilgan holda bo'ladi. Davom etamiz yana. Hammaga assalomu alaykum. Navbatdagi mebellarimizni ham klientimizga topshirib oldik. Bugungi adresimiz G'allarol shahri, Jizzaxning G'allarol shahriga bo'lgan. Endi mebelimizga qisqa-qisqa to'xtalib o'tsak, tumbalari o'rta holatda, doskalari ikki qavatda, mana bu yerda светильник chalari bor variantda. Endi materialga keladigan bo'lsak, mebel materiali 100% laminatdan. Trimosi 1.40, balandligi 2 metr ziyod. Shkaf mana shu holatda 250. Rangida tanlov, mana o'rtada nimadir qo'yib qo'ysa bo'ladigan полка chalari bor. Tortmalari 100% vakuumda. Sifatlari juda ham a'lo darajada qilingan mebelimizni. Mana bu ichki holati. E'tibor beramiz. Razmeri kaltaroq bo'lgan kiyimlar uchun. Eshiklar vakuumda. O'rta qismi polka. Bu ham nima deydi, mebelni bemalol ichki holatini ham klient xohishiga qarab o'zgartirib bera olamiz. Ey, boshladik, boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yana bir bor hammaga Jizzax mebellar jamoasi yana bitta usulni jarayonini yakuniga yetkazdik. Bugungi manzil Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanida biz, xudo xolasa. Voy, xonani remontini qarang. Oxirgi rusumdagi lyustra, patologlarga ishlaydigan. Ey, bir gap aytaymi? Xudo xolasa, hamma narsa tayyor, faqat bitta kelin endi to'y qoldi, ya'ni. Xo'p, davom etamiz. Mana bu usulni jarayonini yakuniga yetkazib oldik. Ana endi sizga shkafni, spalni hammasini обзор qilamiz. Akam, siz oldiga o'tasiz. Xo'p, shkafdan boshlaymiz. Shkafning uzunasiga 2,5 metr bo'ladi. Mana turishini qarang, buni kattaligini. Akam, oching eshigini buni. Xo'p, o'rtalari kiyim taxlashga bo'ladi. Xuddi mana shunday holatda. Ana qarang, ishlarini oshiq moshiqlari to'rttadan bo'ladi. 1, 2, 3, 4 ta. Akam, yoping eshikni. Qo'yib yuboring, o'zi yopiladi mana. Ketdi. Vakuumni, ya'ni toshkentlik akalarimiz aytgandek, davchikli narsadan bo'ladi. Endi qarang, mana bizlar qo'lni charxlangan bo'ladi. Qo'lni kesib ketmaydigan variantdan yonlariga mana bunaqa полоса-полоса tushirilgan. Mebelimizni rosa ham ko'rkini ochib turibdi. Xo'p, buni rangi kapuchino rang bo'ladi. Korpus qismimiz oq rang bo'ladi, ya'ni qaymoq цвет. Ana sizga ichlari. Ichlari ham anchagina kenggina qilib ishlangan. Pastda oyoq kiyim taxlash uchun polka отдельно bor, tepada shapkalar qo'yish uchun polka bor, и вешалка miz bor. Yoping buni ham eshigini, buni ham eshigi davchikli bo'ladi. Hammasi davchikdan ishlangan. Mebelda hamma narsasi идеальный, ya'ni original original narsadan ishlatilgan. Ruchkani ko'rdingizmi? Ruchka ham temirdan. Ikkita taraf bir xil, vaqtlaring olmagan holatda bitta taraf ko'rsamiz. Akam, tremoni aylantiring, tremoni, tremoni. Xo'p, tremosini qarang mana. Mana shunaqa aylanadiganli. Mana buni ichini bitta ochasizda, mana ichiga xudo xohlasa dollar bo'ladi. Yashirib qo'yib yuboraman deb qulflab ketaverasiz, xudo xohlasa. Aylantiring buni. Ana shunday qilib aylantirsangiz ham bemalol bo'ladi. Tremomiz uzunasiga 1.30 aka. Tremon uzunasiga bitta chamasi 1.30 bo'ladi, balandligiga 1.80 bo'ladi. Ana ko'rdingiz. Endi bu tarafini ko'rsatamiz. Bu taraflar tortmacha bo'ladi, mana shunday holatda. Tortmachalar ham mana davchikli. Ana sizga. Balandligini ko'rdingiz, mana bu tarafda qaranglar. Светильник i bor. Светильник ni 220 ga o'zlari ulashadi, xudo xolasa. Keyin светильник i ham yonib beradi. Спальный siga o'tamiz. Спальный si standart bo'ladi 2.10 ga 1.70 matrasli razmer. Ana bu sizga oyoq uchida sofasi ham bor. Ko'ring, ikkita xona qilib bemalol ishlatishaveradi nasib bo'lsa. Mana bu usti ham моечник bo'ladi. Bemalol kirib qolsa, bemalol xudo xolasa yuvsangiz ham bo'laveradi. Спальный sini ko'rsataylik avval. Спальный si ортопедический bo'ladi. Ana sizga bosh tomoni. Bir gap aytaman sizga, bosh tomonini xohlagan fasoningizda tanlasangiz bo'ladi. Endi uydagilarga mana shu narsa ma'qul bo'lgan ekan, mana shunday qilish. Masalan, buni o'zingiz uchun xohlaganingiz bor, biz sizga katalog tashlab beramiz. Bemalol ko'raverasiz. Tumbuchkasini ko'rasizmi? Tumbuchkasi ikkita bo'ladi. Endi yoqish uchun hozir bizda sharoit yo'q, to'g'risi. Xo'p, yoqilgan videosi bo'lsa, uni ham sizlarga qo'yib qo'yamiz. Bu akam bir yoqib, o'zlari tekshirib ko'rurlar. Mana sizga tumbuchkalari. Xo'sh, mebelimiz 100% laminatdan bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, pastda telefon nomeri qoldirilgan. Adresimiz Jizzax shahrida bo'ladi. Ishlab chiqarish sexdan birinchi qo'ldan olsangiz bo'laveradi, xudo xolasa. Aldov yo'q. Qanchagacha? 150 kilometrgacha? 150 kilometrgacha xudo xolasa доставка, установка xizmatlari mutlaqo bepul. Pastda telefon nomeri qoldirilgan. O'shanga aloqaga chiqasizlar. Zakaz qilganlaringdan keyin 3 kun, 5 kun oralig'ida xudo xolasa zakazlaring o'zida bo'lib yetib boradi. Akam ham через onlayn zakaz qilganlar, mana aytgan narsalari, aytgan narsalardek xudo xolasa bo'lib turibdi. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomer qoldirilgan, aloqaga chiqasizlar. Xo'sh, davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresga o'tgan mebellarimizni ham terishni boshladik. Bugungi adresimiz Qashqadaryoga yetmasdan Jom degan mahallamizga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Bitgandan keyingi holatini ham ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Mebel O'ta. Videoga olay, endi o'zim montaj qilaman. 이게 진짜 많다. Adashadi endi. 완전 가까이 있으면 잡아먹을 건데. 마켓에서 잡아먹고 이거 잡아먹을까? Davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresimizga olib kelgan mebellarimizni deyarli bitkazib bo'ldik. Bugungi adres Samarqand shahrining o'ziga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi qisqa-qisqa qilib tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Shkafimiz salkam uyning razmeriga moslab yasalgan shkaf. Ha, mana bu tepa qismlarini ham endi потолок gacha emas, balandroq qilib yasab berdik. Mana bu ichki holati. Endi ichki ko'rinishini aytsak, mana bu uzun kiyimlar uchun mana bu tomoni, narigi tomoni ikkiga bo'lingan, xuddi shu. Tomon ikkiga bo'lingan, bu razmeri kattaroq kiyimlar uchun. O'rta qismi polka. Mana bu o'rta qismi polka. Shkafimiz rangida tanlovlar bor. Eshiklar vakuumda. Endi divanga kelgan bo'lsak 270, 210 ga 170. Matras razmeri. Bu matras emas, displey qilib yasab berdik. Ha, o'rtadan bo'linadi, ochiladi mana bu tomoni. Ha, tumbalari o'rta holatda, tumbalari ham. Tremosga keladigan bo'lsak to'rtta tortma. E mana bu yerda eshikchasi bor. Uchta polkasi. Uyga tushgan holati mebelimizni. Bizning adres Jizzax shahar. Biz bilan bog'lanib davom etamiz yana ustanovkalarda. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli yakunlab bo'ldik. Bugungi adres Zomin, Jizzaxning Zomin shahriga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Bitqazib tugatib bo'ldik, yakunlab bo'ldik. Ya'ni mana bu uyga umumiy tushgan holati. Uyning mana bu razmeriga shkaf qildik. Patolokkacha, salkam patolokkacha bo'ldi razmeri. Sabab razmeri kichikroq bo'lgani uchun mana shu tomonni o'ziga ikki qavat qilib qo'ya qoldik. Endi mebelimiz haqida qisqa-qisqa qilib aytib, razmer, ranglar haqida tushuntirishga harakat qilamiz. Endi spalnidan boshlaydigan bo'lsak, spalni 210 ga 170 matras razmer. Klient xohishiga qarab displey ham qilib bera olamiz. Mana bu qismini. Bu matras bo'lgan. Narxi 100 dollarlik matras, 3 yildan 5 yilgacha garantiya beriladi matrasiga. Yo'q, menga narxi sal arzonroq bo'lsin deganlarga displey ham qilib bera olamiz. Endi tumbalarga keladigan bo'lsak, tumbalar bir o'zgacha holatda, ya'ni tortmachalik qilib yasalgan tumbalar. Mana bu ichki holat ishlari ancha keng qilib ishlangan. Xohlovchilar uchun yo'q, menga tortma, nima deydi, ishlatishimga buzilib qoladi deb aytuvchilar uchun ham eshikchalik ham qilib bera olamiz. Fasad qismi indif, mana bu qismi laminat. Korpus qismi laminat, fasad qismi 100% indifdan ishlatilgan. Rangiga keladigan bo'lsak, oq jimshuk rang. Oq jimshuk rang qilib, rangida 4-5 xilgacha tanlovlar bor. Xohlovchilar uchun boshqacha rang, tilla, kumush ranglari ham bor bu rangimizni. Ikkinchisini ko'rsatib o'tmaymiz, sabab ikkalasi ham bir xil tumbalari. Endi trimosga keladigan bo'lsak, trimosi ikkita eshik, uchta tortmacha. Mana bu eshiklarning ichki holati, o'rtalarida polkalari bor variantda. Mana bu tortma. Qachon rolik, bu ichki sig'im ancha keng qilib ishlangan ichki sig'im. Trimosi balandligi 185, 180, 185, 190 atrofida balandligi. Bitta stolchik qo'shimcha. Endi shkafiga keladigan bo'lsak, shkafimiz mana bu ustki qismi отдельный, nima kam ishlatiladigan kiyimlar taxlab qo'ysa bo'ladi mana ustki qismlariga. Bu ham 100% vakuumda eshiklari. Endi mana bu tomonga keladigan bo'lsak, bu tomoni ikkiga bo'lingan, mayda razmeri kattaroq bo'lgan kiyimlar uchun ikkiga bo'lingan. Xohlovchilar uchun ichini, mebelimiz ichki ko'rinishini bemalol o'zgartirsa bo'ladi. Klient xohishiga qarab ichki ko'rinishi o'zgarsa bo'ladi. Mana bu o'rta holati. Polka, o'rta qismi polka, ikki tomon kiyim ilish uchun bo'ladi. Oynasi ketib bo'lgan, oynalar charxlangan. Mana bu zi qismi, chetki qismi charxlangan. Qo'l kesib ketmasligi uchun. Mana bu tomon uzun kiyimlar uchun tagida bitta polkasi. Ichki ko'rinishi menga yoqmadi, ichki ko'rinishni o'zgartiraman desangiz ham bemalol o'zgartirsa bo'ladi. Mana bu hozirda yangi chiqqan pachunlik chiqib ketmaydigan. Mana shu pachunlikdan bo'lsa chiqib ketmaydi. Mana shu. Endi mana bu kiyim sig'im razmeri 60 sm qilib berdik. Bu klient xohishi, xohlovchilar uchun 70, xohlovchilar uchun 50. 50 santimetrdan ziyodiga kiyim normalniy turadi. Agar 50 santimetrdan qisqa bo'lsa, kiyim sig'maydi ichki holatiga. Mana bu uyga umumiy tushgan holati. Shkaf, divan hamda trimo ikkita tumbochkasi bilan. Davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugun adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli barchasini, 3 ta mebel olib kelganmiz, yotoqxona mebeli, barchasini tugallab bo'ldik. Bugungi adres Samarqand Chilak tomonga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Mana bu divan, tremosi, ish shkafi. Mebelda yana bir komplektini klientimiz narigi xonaga, ikkinchi o'g'illariga, mana bu xona, yana keyingi xonaga ham 3 ta mebel terib berdik. Endi qisqa-qisqa aytib o'tishga harakat qilamiz. Trimodan boshlaydigan bo'lsak, o'zgacha holatda eshiklari ichiga kirib turadigan variantda qilib yasalgan. O'rtalarida polkalari bor variant. Bu tomon ham xuddi shunday, ikkala tomon bir xil. Mana bu ichki holati vakuumli qilib yasalgan. Oynalari zi charxlangan. Ichida отдельный svetnikchasi bor, hali ulanmagan. Klientimiz o'zlari ulab qo'yishadigan bo'lishdi. Mana bu tomonda svetniklari bor. Trimomiz, mana bu trimomiz umumiy holati. Endi mebelimizga keladigan bo'lsak, rangi mokri, och mokri, ustida mana bunday stiklari bor variant. Xohlovchilar uchun haqiqiy qop-qora mokri ham bor. Trimosi umumiy holat. Endi tumbasiga keladigan bo'lsak, tumbasi o'rta hol doskalari ikki qavat qilib ishlangan. Atini mana bu yerda svetnikchalari ham bor. Narigi xonadagisini yoqib qo'ydik ko'rsatish uchun. Divan, divaniga mana bu tomonga keladigan bo'lsak, qo'sh materiallarda tanlov bor. Boshqacha, menga bu rang yoqmadi, boshqacha desangiz, o'shanaqa rang ham qilib bera olamiz. Matrasiga keladigan bo'lsak, matrasi Artavit, narxi 100 dollarlik bo'lgan matras. Taglari, yonlari yerga tegib turadigan varianti. Mana bunday oyoqchada sandiqchalari bor. Endi bu narsa solib qo'yishga mo'ljallangan. Mana bunday oyoqchalari. Endi shkafimizga keladigan bo'lsak, shkafimizning ichki holati razmeri kalta kiyimlar uchun. Mana bu tomon ikkita beshilgan, mana bu tomon, mana bu tomon. Endi mana bu razmerga keladigan bo'lsak, 60 santimetr qilib yasalgan. Kiyim bemalol ichiga sig'adi. Razmeri uzunroq kiyimlar uchun mana bu tomon. Endi xohlovchilar uchun ichki ko'rinishini ham o'zgartirib bera olamiz bemalol. Hozirda balonchalar chiqib ketmaydigan. Mana bunday balonchalar ishlatilgan, chiqib ketmaydi. Hozir yangi chiqqan baloncha. Mebelimiz 150 kilometrgacha aytilgan narxda bo'ladi. Qolgan kilometrlar kelishilgan holda bo'ladi. Hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum yana bir bor. Bugungi ish faoliyatimizni ham boshlab oldik. Bugungi adresimiz Samarqand, Qorasuv, Qorasuv massividagi domlaga olib kelganmiz. Baland 16 этаж ga domlaga. Endi mana bu xonaga shkafni terib beradigan bo'ldik. Bu shkaf klient xohishiga qarab yasab berdik shkafni. Endi xohlovchilar потолок gacha ham заказ qilsa, yasab bera olamiz. Endi qisqa-qisqa aytib o'tishga harakat qilamiz. Shkafimiz hozirgi umumiy holati 270 bo'lsa, 320. Mana shu uzunligi 320. Mana bu qismi razmeri sal kattaroq bo'lgan kiyimlar uchun moslangan. Mana bu bo'shliq joyda ikkita tortmasi и razmeri shim, kostyum shu razmerdagi kiyimlar qo'yishga mo'ljallangan mana bu tomon. Xohlovchilar mana bu tomon uzun bo'lsin desa, mana polkani olib uzun вешалка ham qilib bera olamiz. Chetki qismida polkachalar qo'yib berdik. Bu ham klient xohishi. Endi mebelimizga keladigan bo'lsak, material 100% российский laminatdan yasalgan. Endi buni fasad qismini qo'yishni boshlaymiz. Narigi xonamizda bitta одиночка divanchamiz bor, uni ham terib beramiz. Mana bu uyga tushgan umumiy holati. Bitgandan keyingi holatini ham ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Mebel mana bu qismi 55 sm kiyim qo'yganda bemalol turadi. Alohida ko'rib beramiz. Шестигранник, саморез emas. 100% шестигранник ga terilgan mebelimiz. Bitgandan keyingi holatini ham ko'rsatib o'tamiz. Bizni adres Jizzax shahari. Biz bilan bog'lanish uchun 33 kod 279 00 04 raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz hamda shu raqamning o'ziga Telegram orqali ham заказ berishingiz mumkin. Uyni razmeriga oxirgi потолок gacha ham taqab yasab bera olamiz. Umumiy holati. Rangida 20-30 xildan ziyod tanlovlar bor. Bitgandan keyingi holatini ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, mebelimizni tugatib bo'ldik. Mana bu fasad qismini ham ilib bo'ldik. Ichki holati boya ko'rsatib o'tdik, ichki holatini endi aytib o'tirmaymiz. Eshiklari 100% vakuumda, ranglarida tanlovlar bor. Pastda ikkita tortmasi kimgadir yoqmasa, tortmasini olib сплошной oyna ham qilib bera olamiz. Ruchka, ruchkada ham tanlov bor. Xohlovchilar uchun uzun ruchka bor, 1 metrli. O'shandan ham qo'yib bera olamiz. Narxida sal разница si bo'ladi faqat. Mana bu shkafimizni umumiy holati. Rangida tanlov bor, razmerda ham tanlov bor. Endi mana bu xonaga bitta divan и bitta tumbasini terib berdik. Mana bu bosh tomonida ham bemalol rangini tanlasa bo'ladi. Ko'tariladigan bo'lgan ikkita to'rt. Davom etamiz, davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli yakunlab ham bo'ldik. Bugungi adres Qashqadaryoning G'uzor mahallasi, G'uzor shaharchasiga olib kelganmiz mebelimizni. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel domga terib berdik mebelimizni. Mebelimiz materialiga keladigan bo'lsak, 100% laminatdan yasalgan. Светильник lari bor. Divanni qoshlari alohida qo'yib beramiz, ranglarda tanlovlar bor. Matrasi 100 dollarlik matras, tremosi o'rtacha ichki holat. Mana bu oynasining ichki qismida светильник chalari bor. Keyin klientlarimiz o'zi ulab qo'yishadi. Mana tagidan kabelni chiqarib qo'ydik. Shkafimizga keladigan bo'lsak, shkafimiz 240, klient xohishiga qarab 250, 60, 70. Bu klient xohishiga qarab razmeri hamda ichki ko'rinishlarini o'zgartirib bera olamiz. Siz mebelni to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi sex orqali olgan bo'lasiz. Mana bu hozirda yangi chiqqan, qayerdan olishingizdan qat'iy nazar, mana shuni olsangiz chiqib ketmaydi. Chiqib ketmaydigan rolikcha pachuni mana shu bo'ladi. Oynalarga e'tibor beramiz, oynalar charxlangan. Mana bu tomoni razmeri uzun bo'lgan kiyimlar uchun. Klient xohishiga qarab ichki ko'rinishi 100% o'zgartirsa bo'ladi. Divanimizga keladigan bo'lsak, 210 ga 170 matras razmer, mana bunday mexanizmlari ham bor. Mexanizm 450 ming 500 minglik mexanizm. Matrasi 100 dollarlik ортопедический matras. 3 yildan 5 yilgacha garantiya beriladi matrasining o'ziga. Davom etamiz yana установка larda. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni ham boshlab oldik. Bugungi adres Samarqandning Bulung'ur tomoniga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Mana bu xonaga shkafini, mana bu ichki xonaga divan tremon tumbasini terib beradigan bo'ldik. Xonamiz sal torroq, shkafimiz razmeri kattaligi uchun koridorga qo'yib beradigan bo'ldik. Mana bu tomon uzun kiyimlar uchun, mana bu razmeri kaltaroq kiyimlar uchun mo'ljallangan. Xohlovchilar uchun ichki ko'rinishini ham o'zgartirib bera olamiz bemalol. Endi bitgandan keyingi holatini ham qisqa qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Mebelimiz rangi мокрый, 100% laminatdan, российский laminatdan. Bizni adres Jizzax shahri, biz bilan bog'lanish uchun 95 kod 226 04 04 raqamlariga to'g'ridan to'g'ri chiqib, aloqaga chiqib buyurtma berishingiz mumkin. Davom etamiz. Deyarli tugallab bo'ldik mebelimizni. Endi qisqa qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Shkafimiz o'sha aytib o'tganimizdek bir tomon uzun kiyimlar, razmeri uzun kiyimlar uchun. Bir tomoni ikkiga bo'lingan, razmeri kaltaroq kiyimlar uchun. Mana bu ichki holati. Mana bu yerda tortmachasi ham bor. Mebelimiz rangiga keladigan bo'lsak, rangi мокрый. Мокрый ni ochrog'i. Mana bu umumiy holati. Davom etamiz, davom etamiz установка larda yana bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli yakunlab ham bo'ldik. Bugungi adres Jizzax shahrining o'ziga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi qisqa-qisqa aytib o'tishga harakat qilamiz. Divandan boshlasak, divan 2.10 ga 1.70 matras размер. Keling xohishiga qarab matrasni disklik ham qilib bera olamiz. Mana buni размер i 2.10 ga 1.70 emas, 1.70 ga 2.20 bo'lgan. Sal uzunroq qilib заказ qilib yasatildi matrasimiz. Endi oyoqchada bir sandiqchasi bor. Mana bu pastki ko'rinish oyoqchalari. Tumbalari o'rta holatda. Mana bu zamishni rangida ham tanlovlar bor. Kimdir nima deydi, обой ga tushsin, pardaga tushsin deb aytuvchilarga bemalol rangini o'zgartirsa bo'ladi. Nafaqat u mana buni, balki mebelni rangini ham o'zgartirsa bo'ladi 2-3 xilgacha. Shkafini размер i, u klient xohishi размер i. Kimdir 2.70 bo'lsin, 2.40 bo'lsin, 2 bo'lsin, farqi yo'q, размер ini qilib bera olamiz bemalol. Sabab ishlab chiqaruvchidan olgan bo'lasiz, bozordan emas, magazindan emas, to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi sexdan olgan bo'lasiz. Shuning uchun u размер ini bemalol katta kichkina qilib bera olamiz. Endi mana bu qismi kimlardir nima deydi, зеркало o'ynab bo'lsin desa, kimlardir oddiy ko'zga o'ynab bo'lsin deydi. U klient xohishi bu ham. Ichki ko'rinishini ham bemalol o'zgartirsa bo'ladi. U klient xohishiga qarab mana bu tomonda ikkita вешалка si, narigi tomonda bitta вешалка si. Ichki ko'rinishini o'zgartirsa bo'ladi bemalol. Rangida 2-3 xilgacha tanlov bor. Bu mana bu свет hozir жемчуг rang, oq жемчуг rang. Endi kimdir menga qaymoq rang жемчуг rang yoqadi, kimdir kumush yoqadi desa, bemalol qilib bera olamiz. Mana bu umumiy holati. Mana tepa qismida qoshi bor. Endi kimdir kerak emas shu qosh deydi. O'shanga ham ajratib tashlaveramiz bemalol. Termosiga oynasini qo'yamiz. Termos mana bu ikkita eshik, o'rtalarida полка lar bor variantda. Подшипник lari o'rtacha. Ichki sig'im ham o'rtacha. Подшипник vakuum emas. Endi xohlovchilar uchun vakuum qilib bera olamiz, narxiga ozroq qo'shiladi. Mana bu umumiy uyga tushgan holati. Ha, заказ uchun biz bilan bog'lanib bemalol aloqa. Xo'sh, hammaga assalomu alaykum. Davom etamiz yana установка larda. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli yakunlab bo'ldik. Bugungi adresimiz Samarqand Jumboy shahriga olib kelganmiz. Mehmonxona uchun mo'ljallangan mebel hamda bitta yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Mebelimiz 3 puli тройка deb ataladi. Mana bu fasad qismi индиф, korpus. Endi korpus yo'q hisobi bunda, sabab ikkita mana bu полка и mana bu полка si bor. Mana shu ikkovi laminat, российский laminat. Qolgan hammasi индиф dan yasalgan. Qubbalari ham plastmassa emas, индиф. Oynalarga e'tibor beramiz. Qalin oyna, 1 santimetrli oynalar. Rangida tanlov bor, 4 xil, 5 xilgacha. Bu kumush цвет i, tilla, oq, shampan цвет lari ham bor. Mana bu uyga tushgan holat. 그래. 댓글로 Xo'sh, davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Navbatdagi adresimizga ham mebelimizni olib kelib oldik. Bugungi adresimiz Jizzax Gulchambar. Jizzaxning Gulchambar shaharchasiga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi qisqa-qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Mebelimiz 100% material laminatdan, российский laminatdan yasalgan. Mana bu ichki holati, размер i kaltaroq kiyimlar uchun. O'rtasi полка li qilib yasalgan hamda mana bu chetki qismi uzun размер i, uzunlar, uzun kiyimlar uchun. Eshiklar 100% vakuumda. Divan 2.10 ga 1.70 matras размер. Xohlovchilar uchun displey ham qilib beramiz. Mana bu matras 100 dollarlik ортопедический original matras. Endi tumbasiga e'tibor beramiz. Doskalar ikki qavat, mana bu qismi PVC dan, ya'ni nima deydi, ko'chib ketmaydigan materialdan qilingan, plastmassa bo'ladi mana bu chetki qismi. Mana bu yerda светильник chalari bor. Orqasini заготовка qilib tayyor qilib qo'ydik. Keyin klient o'zlari ulab yoqib olishadi. Mana bu моющий замок, замш моющий. Bunda ham tanlov bor, rangida tanlovlar bor. Davom etamiz, davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresga ham mebellarimizni olib kelib oldik. Bugungi adresimiz Sirdaryo. Sirdaryo shahriga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Shunaqa. Xo'sh, davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresga ham mebellarimizni olib kelib oldik. Bugungi adresimiz Jizzaxning Zomin shahriga bo'lgan. Mebelimiz yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Devorni mana bu tomoniga shkafini, yoniga tremosini terib beradigan bo'ldik. Klient xohishiga qarab mana bu tomonga divan ikkita tumbasini terib beradigan bo'ldik. Endi mebelimiz fasad qismi MDF, korpus qismi laminatdan yasalgan. Bitgandan keyingi holatini ham ko'rsatib, razmerlari haqida aytib o'tishga harakat qilamiz. Bizni adres Jizzax shaharda. Biz bilan bog'lanish uchun pastda nomer qoldiramiz. Bemalol o'sha nomerlarga telefon qilib, zakaz berishingiz mumkin. Mebelimiz 150 kilometr dostavkasi ichida, qolgan kilometrlar narxiga qo'shiladi. Xo'sh, davom etamiz. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli tamomlab ham bo'ldik. Uyga tushgan holati klient xohishiga qarab joylashtirib berganmiz uyga. Divan, shkaf hamda tremosi. Endi razmerlar haqida aytib o'tsak, tremosi balandligi 2-2.10 razmer chiqadi. Shkafimiz aslida balandligi 2.47, klientning uyi pastroq bo'lganligi uchun 2.20 qilib yasab berdik. O'zi aslida baland, ancha baland ishlangan. Endi fasad qismiga keladigan bo'lsak, mana bu qismi MDFdan 100%, mana bu qismi laminatdan, российский laminatdan. Endi nima, korpus mustahkam bo'lishi uchun laminatdan qilingan. MDFdan ham qilsa bo'ladi, endi bo'shroq bo'lib qolmasligi uchun российский laminatdan qilib berganmiz. Divan 2.10 ga 1.70 matras razmer. Xohlovchilar uchun matras ham qilib beramiz. Mana bu mashalkali bo'lgan, turli mashalka. Narxiga matras bo'ladigan bo'lsa 800 ming, 1 million qo'shiladi faqat. Tumbalari o'rta holatda, kichkina ham emas, katta ham emas, o'rta holatda tumbalar. Endi rangiga keladigan bo'lsak, rangi shampan цвет deyiladi. Buni kumush, tilla, oq ranglari ham bizda mavjud. Kimdir mana bu rangi boshqacha bo'lsin, nima deydi, pardamga mos bo'lsin, boshqa narsaga mos bo'lsin desa, uni ham o'zgartirib bera olamiz. Davom etamiz, davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresimizga ham mebellarimizni olib kelib oldik. Bugungi adresimiz Samarqandning Qo'shrabot shahriga olib kelganmiz mebelimizni. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi klient xohishiga qarab uyning razmeriga mebellarni tushirib berishga harakat qilamiz. Divan o'zini joyida turibdi. Mana bu tomonga divanda terib beradigan bo'ldik. Uyning to'g'risiga shkafini tremo klient xohishiga qarab joylashtirib beradigan bo'ldik. Xo'sh, mebelimizni deyarli tamomlab ham bo'ldik. Aytib o'tganimizdek, bugungi adresimiz Qo'shrabotga olib kelganmiz mebelimizni. Adashmasam, Jom degan mahalla edi. Kirish qismiga tremosini divan klient xohishiga qarab joylashtirdik. Uyning to'g'risiga shkafini terib berdik. Endi mebelimiz 100% laminatdan yasalgan, российский laminatdan. Klient xohishiga qarab uyning razmeriga, balandligi, yonbosh hammasini klient xohishiga qarab yasab bera olamiz. Siz mebelni to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi sex orqali olgan bo'lasiz. Biz bilan bog'lanib, bemalol zakaz berishingiz mumkin. Davom etamiz, davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli yakunlab ham bo'ldik. Bugungi adres Qashqadaryoning G'uzor mahallasi, G'uzor shaharchasiga olib kelganmiz mebelimizni. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel domga terib berdik mebelimizni. Mebelimiz materialga keladigan bo'lsak, 100% laminatdan yasalgan. Светильник lari bor. Divanni qoshlari alohida qo'yib beramiz, ranglarda tanlovlar bor. Matrasi 100 dollarlik matras, tremosi o'rtacha ichki holat. Mana bu oynasining ichki qismida светильник lari bor. Keyin klientlarimiz o'zi ulab qo'yishadi, tagidan kabelni chiqarib qo'ydik. Shkafimizga keladigan bo'lsak, shkafimiz 2.40, klient xohishiga qarab 250, 60, 70. U klient xohishiga qarab razmeri hamda ichki ko'rinishlarini o'zgartirib bera olamiz. Siz mebelni to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi sex orqali olgan bo'lasiz. Mana bu hozirda yangi chiqqan, qayerdan olishingizdan qat'iy nazar mana shuni olsangiz chiqib ketmaydi. Chiqib ketmaydigan rolikcha pachuni mana shu bo'ladi. Oynalarga e'tibor beramiz, oynalar charxlangan. Mana bu tomoni razmeri uzun bo'lgan kiyimlar uchun. Klient xohishiga qarab ichki ko'rinishi 100% o'zgartirsa bo'ladi. Divanimizga keladigan bo'lsak, 2.10 ga 1.70 matras razmer, mana bunday mexanizmlari ham bor. Mexanizm 450 ming, 500 minglik mexanizm. Matrasi 100 dollarlik ортопедический matras. 3 yildan 5 yilgacha garantiya beriladi matrasining o'ziga. Xo'sh, davom etamiz endi. Bugungi установка larni ham yakunlab oldik. Bugungi mebelimiz yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Samarqand Bulung'ur shahriga olib kelib o'rnatib berdik mebelimizni. Dom bo'lganligi uchun balandroq qilib yasab berdik. Ikkinchi qavat ham bor. Endi qisqa-qisqa aytib o'tishga harakat qilamiz. Shkafimiz ichki ko'rinishiga keladigan bo'lsak, ichki ko'rinishini qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar klient xohishiga qarab yasab beramiz. Shkafimiz yuza qismida oyna bo'lmaganligi sababli mana bu ichki qismiga oynasini qo'yib berdik. Eshikka yopishtirilgan bu. O'rta qismi polka bo'lgan, o'rta qismlari buni klient xohishiga qarab o'zgartirsa bo'ladi. Mana bu tomon ikkita вешалка, razmeri kaltaroq kiyimlar uchun. Mana bu tomonlar yavlit yavlit. Sabab nima deydi, har xil zamonda ishlatiladigan kiyimlar qo'yish uchun mo'ljallangan. Eshiklari 100% vakuumda. Divaniga keladigan bo'lsak, divan 2.10 ga 1.70 matras razmer. Mana bu matras emas, mashalkali bo'lgan. Klient xohishiga qarab matrasli ham qilib beramiz. Faqat pulida ozroq разница si bo'ladi. Tumbalari o'rta holatda. Mana bu ruchkalar, baquvvat ruchkalar ishlatilgan. Shkafdagi katta ancha ruchkalari. Qimmat ruchka ishlatganmiz shkafiga. Mana bu ruchka rangida 5-6 xilgacha tanlov bor. Ruchka, mebelni ham rangida tanlovlar bor. Trimosa keladigan bo'lsak, trimosi balandligi 2, 2.10. Ichki holati ancha chuqur, katta, keng ishlangan trimolari. Mana bu tamom polkali bugun. Buni ham klient xohishiga qarab o'zgartiradi, nima deydi? Shilka qo'yib bersa qo'yib beramiz, farqi yo'q. Mana bu chetki qismlari PVH, ko'chib ketmaydigan plastmassadan qilingan. Oynalari zey charxlangan. Mebel fasad qismi 100% laminatdan ishlangan, rossiyskiy laminatdan. Xo'sh, yana bitta ustona ko'chalarning yakuniga yetkazdik. Bugungi manzilimiz Samarqand viloyati Toyloq shaharchasiga kelganmiz. Ko'ringlar, o'rnatib bo'ldik mebellarni nasib bo'lsa. Har doimgidek bu ham через internet sotilyapti. Xo'p, uydan ko'ramiz deganlar bemalol, bexijolat kelaverasizlar. Uyimizda ham obrazetslarimiz bor. Yo'q, ukajon, men borib o'tirmayman. Mana shunaqa telefonda zakaz qilaman desangiz, telefonda ham bemalol iloji bor. Telefon qilaveringlar. Bizda aldov yo'q. O'sha ko'rgan narsangiz ko'rganingizdek bu boradi, xudo xolasa. Xo'sh, xonani ko'rasizlar, xonamiz taxminan 5 ga 3. Ana shunaqa xona holatda bo'lib tushdi. Endi qisqacha obzor qilishga harakat qilamiz. Shkafimiz 2 metr bo'ladi. Balandligi 2.10, 2.15, plus minus 2 sm. Ichlari 58-60 sm bo'ladi. Xo'sh, ichini ko'rsataman mana sizga. Bir taraf uzun kiyimlar uchun mo'ljallangan, pastida polkasi ham bor dabavkasiga. Xo'p, zilada plastmas polka bo'ladi. Mana trubachalarni ham qo'yilgan, trubachasi ham yaxshidan qo'yilgan. Eshigi yopilganda qattiq ovoz chiqmasligi uchun bunday yoniga patchalar ham qo'yiladi. Ko'ringlar, mana palasa bilan eshigimiz rangi ancha ochiq turibdi. Ikkita taraf kiyim ilishga, o'rta kiyim taxlashga bo'ladi. Narigi tarafi kalta kiyimlar uchun, ko'ringlar, kalta kiyimlar uchun ishlatiladi. Endi o'rtasini ko'rsatamiz. O'rtasi oyna, mana zilari charxlangan bo'ladi. 1, 2, 3 ta polkamiz bo'ladi. Mana sizga ichlari. Ha, oshiq-moshig'ini ko'rsatayman. Obunachilarimiz, hurmatli obunachilar, mana sizga oshiq-moshig'i. Mana shunaqasidan oling, nasib chiqib ketmaydiganidan. Ana bir xil qo'rqadi, voy, yonga soladigan koreyskiy bo'lmaydi, chiqib ketadi, buzilib qoladi. Yo'q, bu umuman buzilmaydi. Bu o'shani ichida yuraveradi, faqat ichidan chiqib ketib qolardi. Eski variantlari, hozirgilari unaqa narsa yo'q hozirgilarda. Ko'ringlar, bular unaqa korona, ya'ni qoshi bo'lmaydi, bular klassik variant bo'ladi. Ana endi trimosga o'tamiz. Trimosni akam, ukajon, menga ja unaqa allam bo'la kerak emas, oddiy skromniy bo'lsin deyishdi. 3 ta tortmacha bitta oyna qilib berdik. Ana ko'ringlar. Agar xohlasalar mana yoniga bitta shkafchali varianti ham bor, uni ham qilib beraveramiz. Tortmalari ham ichlari kenggina, ikkita ruchka qo'yilgan, bitta emas. Ana sizga. Xo'p, 3 ta tortma bo'ladi. Ko'rdilaring, mana bizlar plastmas po'xi, bular ham oynalari charxlangan bo'ladi zilari. Trimosi manimcha shu 1 metrlar bor plus minusi bilan. Spalnisiga o'tamiz. Spalni har doimgidek 2.10 ga 1.70 bo'ladi. Bu kam bo'lmaydi, ko'p ham bo'lmaydi, kam ham bo'lmaydi. Mana shu holatda bo'ladi spalnisi. Oyoq uchlari 40 cm bo'ladi. Mana matras mana shunaqa chiqib turishi uchun ataylab shunaqa qilingan. Zilari aytganimizdek plastmas to'xa bo'ladi. Yonlarini ham ko'ringlar, yon yerga tegib turadigan variantidan. Spalniga 1 yildan 3 yilgacha garantiya beriladi. Ortopedический matrasdan. O'g'illar sakrab ana test ham qilib ko'rsatamiz, xudo xolasa. Spalnisini ko'ringlar, mana spalnisi. Ranglardan tanlov bor, mana ranglardan qilib beramiz. Xohlasangiz mebelda rangini o'zidan ham bor. Tumbuchkachasi ikkita bo'ladi, tumbuchkada ikkita bitta-bittadan tortmacha bo'ladi. Mana o'chirib yopilishlari ham muammosiz. Mana bu yerga bemalol telefon, zaryadchik, paryadchik o'zlari uchun ma'qul bo'lgan narsani bemalol qo'yishaveradi. Xo'sh, nimasini ko'rsatamiz? Buni stulchigi qani? Ko'rsating, uni olib bering uni. Xo'p, mana kelinimiz uchun stulchik bo'ladi. Endi kelin kuyovlarga bo'lsa, kelin kuyovlar o'zlari ishlatishaveradi. Shunaqa stulchigi ham bo'ladi, xudo xolasa. Xo'sh, kimga xizmatlarimiz ma'qul bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon nomeri qoldirganmiz. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Ana shu akani o'zi sizlarga olib borib chiroyli o'rnattirib beradi. Jizzax, Sirdaryo, Samarqand bo'lib, dastavka uстановка bepul. Usta, kamchilik, kam-ko'st yo'qmikan, xudo xolasa? Ko'rib oldingizmi o'zingiz? Charchamang. Savdolaring bersin. Davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum yana. Bugungi ishimizni ham boshlab tugatib ham oldik. Yotoqxona hamda mehmonxona uchun mo'ljallangan mebel. Qisqa aytib o'tamiz. Divan 2.10 ga 1.70 matras razmer. Mana bu rangida tanlov bor. Qo'shini ham rangida tanlovlar bor. Mebelimiz 2-3 xil. Kumush, tilla, mana bu shampan svint rangi. Bemalol tanlab zakaz bersangiz bo'ladi. Trimosi o'sha pachunli rolik ishlari bo'ladi o'rta holatda. Tumbasi. Mana bu tumbasini ichki holati. Shkafiga keladigan bo'lsak, shkafning razmeri 2.70, balandligi 2.45, mana bu razmer 50 sm. Bir tomon kiyim ilish, mana bu tomon, bu tomon ham xuddi shunday. Ha. O'rtasi taxlash uchun. Kiyim taxlash uchun. Mana bu tomon ilish uchun. Narigi xonada mehmonxona uchun mo'ljallangan mebel bor, uni ham ko'rsatib o'tishga harakat. Xo'sh, nasib bo'lsa O'ston ko'chalarni yakuniga yetkazdik. Bugungi manzilimiz Samarqand viloyati Toyloq shaharchasiga. Nasib mana video mebellarni olib kelib o'rnatib berdik. Xonaga tushganga o'zlaring ko'rasizlar, xonamiz o'zi ham bir 8 metrga eniga 4 metr adashmasam, mana qaranglar turishini. Xona lekin ancha katta, remontlari zo'r. Hamma narsasi qilingan. Pardalar ilingan, aboylar qilingan, xudo xolasa mana bitta gilamka ham hamma narsasini nasib o'rnatib berib ketyapmiz. Mebellarga o'tamiz. Biz mana shu mebelni olib o'rnatib ketganmiz. Bo'ladi. Uzunasi 240 bo'ladi shkafimiz. Balandligi 215, 220 плюс-минус 2-3 sm bo'lishi mumkin. Oynalarni qaranglar, oynalar mana необычный, mana bunaqa burchakli qilib qilingan. Fasonidan bor, oynalardan ham xohlasangiz tekkizsiz, xohlagan variantingizdan bor. Kanalimiz bor, kanalimizga o'tib bemalol obuna bo'lib qo'yasizlar. Laykchani bosib qo'yishni unutmanglar. Ana sizga shkaflardacha. Xohlagan rangingizdan, xohlagan tanlovingizdan bor. Bu taraf kiyim taxlashga bo'ladi, mana bu taraf ikkita kalta kiyimlarni ilishga bo'ladi. Ya'ni ikki taraf desak ham bo'laveradi. Xo'sh, mexanizmini aytib o'tamiz, qaranglar. Mexanizmi chiqib ketmaydiganligini, mana roliki, mana bir xil kupeni chiqib ketadi, chiqib ketadi. Yo'q, mana shuni qasdida mexanizmidan oling mana. Chiqib ketmaydi nasib bo'lsa. Yonlari mana bunday сплошной ruchka bo'ladi. Kep eshik yopilganda mana bu шум chiqarmasligi uchun oq mana bunaqa patcha ham qo'yiladi. Zilari plastmas PVC bo'ladi. Ichlari 55 sm bo'ladi, xudo xolasa. Xo'sh, yana qayerini ko'rsatamiz sizga? Bu tarafini ko'rsataylik. Bu tarafi uzun kiyimlar uchun. Bu tarafda tepada polka, mana bu tarafda bor, mana bu tarafda yana polkamiz bor. Kiyim ilishga, kiyim taxlashga deymizku, hamma narsasidan bor nasib bo'lsa. Xo'sh, endi mana lentacha bo'lsa hamma yoqda moda, bilasizlar. O'zi birinchi mebelchilar chiqardi, keyin qolganlarga ham remont akalarimiz ham ishlatdi deb o'ylayman. Yana ham adashayotgan bo'lsam uzr. Xo'p, спальный si 2 unga 1.70 bo'ladi. Matras xohlayotganlarga mana matras. Matrasga 1 yildan 3 yilgacha garantiya beriladi. Hozir ko'tarasiz ekan. Xo'p, спальный ning oyoq uchida пуфик bor, uni olib qo'ying обложка sini. Xo'sh, oyoq uchida unaqasi bor, sandiqchasi deymizku, o'zlaringga kerakli narsaga nasib bemalol ishlataverasizlar. Yana bunaqa oyoqchalar bilan qo'yilgan. Xo'sh, anavi bu uzun kuyov akalar bo'ladi-ku, aka menga sal kaltalik qiladi desa, mana oyog'ingizni mana ustiga ham o'tirib bemalol yotaverasiz ekan. Xo'p, akam bitta o'shirasiz endi buni. Xo'p, men sizlarga тумбочка ni ko'rsatib turaman, mana тумбочка si. Bo'ldimi? Ana, qaranglar, mexanizmni bitta odam mana shunday holatda ko'taradi. Tagiga o'zlaringga kerakli narsalarni joylab qo'yib, yozda qish kiyimlar, qishda yozgi kiyimlar, kerakli narsalar o'zingiz xohishingizga qarab ishlataverasiz. Mana bu mexanizmini o'zi ham bir 500 ming, 400 ming, 450, 500 ming so'm atrofida turadi, ko'ringlar. Yaxshisidan qo'yilgan. Aka, yopasiz endi. Ana ko'rasiz, yopib ko'rsatyaptilar. Hamma narsasi, mexanizmlari joy-joyida ishlayapti. Uyingizdan kelgan ustalardan mana shunaqani olsalaringni ko'rib qabul qilib olasizlar. Mana bu спальный sini bosh tomoni. Xo'sh, mana bunisi моечный bo'ladi. Ya'ni bemalol qolgan safarga ham yuvib olsalaringdan bo'laveradi. Тумбочка si ikkita bo'ladi. Mana светильник larni to'g'risi mana yoqishga bizga hozircha sharoit yo'q. Mana bu o'zlari kabel bilan ulab olishadi. Trimosida и тумбочка si mana shunaqa lampochkachalari bo'ladi. Eshiklarni ham ko'ringlar, eshiklarni ham mexanizmlari vakuumli. Hamma narsa mexanizmi yaxshisidan ishlatilgan, puliga yarasha. Ana sizga. Xo'p, тумбочка si ikkita bo'ladi har doimgidek. Спальный sini manimcha aytib o'tdik, yonlari yerga tegib turganini olinglar, akalar, yonlari yerga tegib tursa, bu endi sandiqcha qilib ishlasangiz ham bo'ladi, ham mustahkam bo'ladi. Mana sizga. Ana endi trimosga o'tamiz. Trimosa ikkita eshikcha, ikkita tortmacha bo'ladi, mana sizga turishi. Eshikchalarni ichlarini ko'rsatamiz, mana eshiklar ichlari. Hammasi aytganimizdek vakuumli dan bo'ladi. Пуфик cha kelinimiz uchun. Bunisi ham o'zi boshqachasidan kelgan, o'zi aslida mana o'zini materialdan bo'lardi, ustida мочалка qilinardi. Mana bu kelinimizga заказ ni bunaqasini заказ qilishibdi. Xo'sh, mana bu tortmachalarni ichi, tortmachalarni ham mana vakuumli qilganmiz, ya'ni o'zi tortib ketadiganligidan. Oynalar bu ham akalar, свет i bor, yonadi bu ham, mana orqa tarafda kabel, pabellar hamma narsasi bor. Bu aytganimizdek o'zlaring bemalol ulab olaverasizlar. Xo'sh, kimga xizmatlarimiz ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bizni Jizzax shahar Orom mebellar bozoridan qidirasizlar. Ishlab chiqarish sex, birinchi qo'l, o'zlaring telefon qilib gaplashib olaverasizlar. Telefon nomerlarini qoldirganmiz, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Jizzax, Sirdaryo, Samarqandgacha dastlabki установка mutlaqo bepul. Qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda bo'ladi. Baribir sal kilometrlari bor, o'shaning hisob kitobini olib qo'yasizlar. Заказ kerak bo'lsa, qaranglar, Telegram gruppamiz bor, YouTube bor, Instagram bor. Hammasiga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Xohlasangiz bundan, xohlasangiz bundan, ranglardan tanlov bor, mebel yana qolgan turlari bor. Oshxona mebel deysizmi, yotoqxona mebel deysizmi, servantlar, sandiqlar deysizmi, hamma hammasidan bor. Faqat bizda bitta stol stullar yo'q, stol stullarni xudo xohlasa yo'lga qo'yish planida biz. Ko'ringlar, kimga qiziq bo'lsa nomerlar qoldirganmiz, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Yana davom etamiz установка larda. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni deyarli yakunlab bo'ldik. Bugungi adres Jizzaxni Zomin shahriga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Mebelimiz materialga keladigan bo'lsak, material 100% российский laminatdan ishlatilgan. Ikki xil rang, mana bu oq и sarg'ich rang aralashmasidan ishlangan mebelimiz. Endi qisqa-qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Divandan boshlasak, divan 210 ga 170, matras размер, matras 100 dollarlik matras. Artofet original matras 3 yildan 5 yilgacha garantiya beriladi bu matrasimizga. Tumbalari o'ziga ulanib ketadigan holda yasalgan tumbalari. Mana bu yerda mana buni светильник chalari ham bor. Buni klientimiz o'zlari keyinchalik ulab qo'yishadi. Orqalarini tayyor qilib qo'ydik. Mana bu ichki holati. Shkafimizga o'tadigan bo'lsak, shkafimiz mana bu tomon размер i uzunroq kiyimlar uchun mo'ljallangan. O'rta qismi polka o'sha. Mana bu tomoni ikkiga bo'lingan. Размер i kaltaroq kiyimlar uchun. Ruchkalar ham katta ishlangan ruchkalari. To'g'riroq katta ruchka qo'yilgan desak ham bo'ladi. Oyna. Mana bu nima deydi, bir отдельный tema deymizku, o'shanaqa narsa bu. Materialga keladigan bo'lsak, material aytib o'tganimizdek российский laminatdan yasalgan. Mana bu chetki qismlari, mana bu qismlari PVC, ko'chib ketmaydigan variantda bu ham. Endi trimosiga keladigan bo'lsak, trimosi o'zgacha. 3 ta tortma и bitta eshikcha. Tortmalari ham 100% vakuumda. Ichlari ancha chuqur, katta ishlangan. И bitta stolchika. Oynalariga keladigan bo'lsak, oynalari mana bu chekka qismlari charxlangan, ikki xil rang aralashmasi. Mebelimizni klient xohishiga qarab uyga tushirib berdik. Klient shu tomonga bo'lsin, mana bu shu tomonga bo'lsin deb aytishdi, biz o'sha tomonga terib berdik. Endi bizni adres Jizzax shahar. Davom etamiz, davom etamiz. Bugungi adresimizga ham mebelimizni olib kelib oldik. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Mebelimiz 100% laminatdan ishlatilgan. Divan, tumba, shkaf, tremo. Qisqa-qisqa aytib o'tishga harakat qilamiz. Material 100% laminat, yon, oldi, fasad hammasi laminatdan. Rossiyskiy laminatdan ishlatilgan. Rangida tanlov bor. Mana bu tomon kiyim ilish uchun ikkiga bo'lingan, mayda, razmeri kaltaroq kiyimlar uchun. Narigi chetki qismi uzunroq kiyimlar uchun, o'rta qismi polka qilib ishlab berdik. Mana bu o'rta qismi polka. Klient xohishiga qarab yana o'zgartirish mumkin ichki holatini. Ichki holatini klient xohishiga qarab, nafaqat ichki, balki mebelning razmerini ham kimdir 3 metr xohlaydi, kimdir 3.5, 4 metr farqi yo'q. Razmeriga qarab qilib bera olamiz bemalol. Endi trimosga keladigan bo'lsak, trimosi 1.40 razmeri. Balandligi 1.80. 3 ta mana bunday polkasi. Ichki holati. Ichi ham polkachalik qilingan. Bu hozirgi rolik, bu vakuum emas, oddiy rolik. Xohlovchilar uchun vakuum qilib beraveramiz buni. Pulida ozroq raznisasi bo'ladi faqat. Mana bu yerda bir sekretniy joychasi bor. Ichida polkalari bor variantda. Endi divanimizga keladigan bo'lsak, 2.10 ga 1.70 matras razmer, xohlovchilar uchun matras puliga 700-800 ming so'm qo'shiladi. Faqat rangida yoqmagan xohlovchilar mana bu, mana bu bosh tomoni yoqmasligi mumkin. Rangida tanlov bor. Klient xohishiga qarab rangini ham o'zgartirib bera olamiz. Bizning adres Jizzax shaharining o'zi, ishlab chiqaruvchi to'g'ridan to'g'ri sex orqali. Davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresimizga ham mebelimizni olib kelib, o'rnatib ham oldik. Jizzax shahrining o'ziga domlarga kelganmiz. Shkafimiz. Shkafimiz razmerga keladigan bo'lsak, razmeri 2.20. Razmeri 2.20. Eshiklari vakuumli qilib ishlangan. Ichki ko'rinishi haqida qisqa-qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilaman. Mana bu uzun kiyim uchun o'rtasi polka. Mana bu tomonda ikkita eshikasi bor. Mana bu tepa qismi, pastki qismida. Eshiklari 100% vakuumda qilib yasalgan. Mebelimiz rangiga keladigan bo'lsak, rangi eshikni rangiga moslab yasadik. Laminatdan 100% laminat. Xohlovchilar uchun boshqa akril deydimi, uyma deydimi yasab beraveramiz farqi yo'q. Tepa qismi yavlat, kattaroq kiyimlarni qo'yishga mo'ljallangan. Ichi ochiq. Buning ichiga ham xohlovchilar uchun polka ham qo'yib bera olamiz. Bu ham vakuumda qilingan eshiklari. O'ziga qo'yadigan qilib. Domning razmeriga yasalgan salkam. Endi balandligi har ehtimolga qarshi tepadan suv, tepada ham qo'shimlar bor, o'sha maqsadda qilindi. Tekizilmadi tepa qismi. Mebelimiz mana bu razmerga keladigan bo'lsak, mana bu razmer Ish mana bu yerda mana bu razmergacha 55 santimetr. Keyin bemalol sig'adi. Bizni adres so'raganlarga bizni adres Jizzax shahrining o'zida. Davom etamiz. Bugungi adresimizga ham mebelimizni olib kelib oldik. Bugungi adres Samarqand Jartepaga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Mana bu tomonda shkafini, mana bu tomonda divan, tremosini ham o'ylab ko'ramiz. Bitgandan keyingi holatini ham qisqa-qisqa qilib ko'rsatib, rangi, razmeri haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Boshladik, boshladik. Yana bitta ustanova jo'ralarni yakuniga yetkazdik. Bugungi manzilimiz bugungi manzilimiz Sirdaryo viloyati, Sirdaryo shaharchasiga xudo xolisa mebelimizni ustanovkasini yakuniga yetkazdik. Ko'ringlar, kimga qiziq bo'lsa, qisqacha video obzorlarini nasib bo'lsa qilib berishga harakat qilamiz. Ana bu tremosi, tumbichkasi, mana bu yerda spalnisi, tremosida svechasi bor, xuddi mana bunaqa bo'lib, shuning uchun rozetka noto'g'ri tushgani uchun svechasi yonmadi. Yana ham xudo xolisa yoqib ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'sh, biz qisqacha video obzorda boshlaymiz. Tremosiga o'tamiz. Tremoni mana ko'rasizlar. Tremo 3 tortmacha bo'ladi. O'tiradigan taburetkasi har doimgidek bor, zira plasmas pulxadan tortmachasini ham qo'ygan. Mana bu yerda qaranglar, mana oynalik, mana bu oynasi mana polka bo'ladi. Oynani ham bemalol olib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Roliklari ham vakuumli bo'ladi. Mana o'zi tortiladigandan nasib bo'lsa, mana sizga tortmalari. Pastda ikkita yana tortmasi bo'ladi. O'tiradigan taburetkasi, tremomizdan bir allam balosidan deymiz-ku. Mana bu taraf yuqori qismi. Balandligiga 180 bo'ladi, uzunasiga 1.30, 1.35 chiqadi, plus-minus 200 sm bo'lishi mumkin. Zilar plasmas PVC, mebelimiz 100% laminatdan bo'ladi. Mana bular malярный skoch oyna yopishgani uchun turadi, yopishgancha zilari ko'rasizlar, mana zilar charxlangan oyna, ya'ni farset deb ataladi. Bu mebelchilar tilida oynalar zili charxlangan bo'ladi. Xudo xohlasa qo'llaringiz kesib ketmaydigan variantidan. Mana buning svechasi bor, mana taglari yonadi. Xo'p, bu tarafda mana tumbuchkasi ikkita bo'ladi. Ikkita tumbuchkasi bu svetelnik kak. Mana bu sizga ichlari, tumbuchkalarni ham hamma narsasi vakuumdan qilib ishlangan narsa bo'lsa, через zakaz ana sizga. Tumbuchkalarni ikkita bo'lishini aytdik. Ana endi sizlarga spalnisini ko'rsatishga harakat qilamiz. Spalnisi uzunasiga 2.10 ga 1.70 matrasli har doimgidek. Ana sizga. Yonlari yerga tegib turadigan, oyoq uchlari yerga tegib turadigan variantidan bo'ladi. Bosh tomoni ham mana shunday chiroyli qilib ishlangan variantda bo'ladi. Ranglari bo'lsa, ranglardan tanlov bor, ranglardan qilib beramiz bemalol. Zakaz berishingiz mumkin, pastda nomerlar qoldirganmiz. Matraslarimiz ham ortopedический bo'ladi. Matrasga 3 yildan 5 yilgacha garantiya beriladi nasib bo'lsa. Ana sizga. Xo'p, manimcha spalnisini hammasini aytdik, mana bu ranglarni aytganimizdek tanlov qilib beraveramiz bemalol. Mana bu taraf shkafi bo'ladi. Shkafning uzunasiga 2.40, balandligi 2.15, 2.20 chiqadi, plus-minus 2-3 sm bo'lishi mumkin. Ikkita eshikni ko'rasizlar. Ikkita eshik bu. Mana bu yerda oynalar bo'ladi. Xo'sh, mana bu sizga ichlari. Bir taraf kiyim ilishga, bir tarafi kiyim taxlashga bo'ladi. Mana bu yerda polkalari ham bor nasib bo'lsa. Ruchkachalari bo'ladi. Mana bu ruchkasi splashnoy, yonlarida patchasi bu. Patchasi kelib eshik yopilganda qattiq shum chiqarmasligi uchun bo'ladi. Oynalarga har doimgidek charxlangan. Mana bu bildek hoshiyasi ham anchagina mebelimizni husniga husn qo'shib turibdi. Ana sizga. Xo'sh, yana bir narigi chekkasini ko'rsamiz, bu chekkasi ham xuddi shunaqa bo'ladi. Mana sizga ichlari. Ichlari 55 sm bo'ladi. O'shasini ham hisobini olib qo'yasizlar. Bitta shu komod qoldi. Komodini nasib bo'lsa ko'rsatib o'tamiz. Mana sizga komodi. Komodi ham to'rttalik. Komod xohlovchilar uchun komod ham nasib bo'lsa qilib beraveramiz. Xo'sh, kimga xizmatlarimiz ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bizni Jizzax shahar Orom mebellar bozoridan qidirsa, ishlab chiqarish uchun o'ziga aloqa chiqarish mumkin. 95 95 226 04 04 ga telefon qilib bemalol bog'lanishlaringiz mumkin bo'ladi. Xizmatlarimiz ma'qul bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaverasizlar, zakaz berishlaringiz mumkin. Jizzaxga, Sirdaryoga, Toshkentgacha darajada dasturxon qilib beryapmiz nasib bo'lsa. Aloqaga chiqasizlar. Yana bitta ustanova jo'ralarni yakuniga yetkazdik. Xudo xolasa bugungi manzilimiz Jizzax viloyatiga kelganmiz, ya'ni Samarqand bilan Jizzax territoriyasi bo'ladi. O'sha yerga ustanova jo'ralarni yakuniga yetkazdik. Ko'ringlar, kimga qiziq bo'lsa, nasib bo'lsa, videoni obzorni qilib berishga harakat qilamiz. Xo'sh, xonani ko'rasizlar, xona kichkina, har doimgidek. Mana bu yerga spalnisini joylashtirdik, mana bu yerga esa shkafini joylab berdik nasib bo'lsa. Manimcha anchagina chiroyli chiqadigan umiddamiz. Shkaf uzunasi 2.20 bo'ladi, balandligi 2.35, 2.37 chiqadi, plus-minus 2 cm bo'lishi mumkin. Xo'sh, ichlari shkafda 55 cm har doimgidek. Ana bu tepasida, pastida veshkalari bor, o'rtasida polkasi ham bor. Eshiklarni yopamiz, mana bu eshiklarni zillarga ham patchadan qo'yilgan, ko'rasizlar, eshik yopilganda qattiq ovoz chiqarmasligi uchun nasib bo'lsa. Oshon-boshlarni ko'rsanglar, yong'in so'nadigan bo'lmaydi deganlarga mana shunaqa mexanizm olinglar, nasib bo'lsa anchagina xizmatlaringni qilib beradi. Zillar hamma joyi mana bunaqa plasmas PVCdan ishlatilgan bo'ladi, ya'ni ko'chib ketmaydigan variantidan nasib bo'lsa. Ana bu oynalari, oynalarda ham zillar charxlangan. Ana bu sizga ichlari. Bu tarafi, mana ko'ringlar. Bu taraf kiyim, uzun kiyimlar uchun mo'ljallangan bo'ladi. Pastida bitta polka, mana bu yerda polka, eshik shapkasi ham bo'ladi. Eshiklari ham mana, ya'ni o'ymali qilib ishlangan. Ichlarida polkalarda aytdik, mana bu polkalari bo'ladi. Eshiklarga ham e'tibor berasizlar, bu aytganimizdek, bu aytish ishdan chiqib qolibdi to'g'riroq. Mana bu o'ymali. Tepasida ham Eshikchalar qilib berganmiz. Qishki kuni yozgi kiyimlar, yozgi kuni qishki kiyimlar deymiz, ana shunaqa narsalarni bemalol o'zlarining tablariga qarab qo'yib berishaveradi, qo'yib qo'yishaveradi. Ichlari ham anchagina enli bo'ladi, ya'ni pasti bilan bir xil 55 sm bo'ladi. Oshxona moshlari ham ko'ringlar, vakuumli bo'ladi, ya'ni o'zi tortib oladiganlik variantidan. Mana sizga. Xo'sh, manimcha shkafda hamma narsasini aytdik, ham balandligini aytdik, uzunasini aytdik, 220 ga 237, 235. Ana endi sizga спальник ko'rsatamiz. Спальник har doimgidek uzunasiga 210, eniga 170. Taglari dispidan bo'ladi, мочалка si 5 li variant, ya'ni qalinrog'idan qo'yganmiz. Matras xohlovchilar uchun matras bo'ladi. 1 milliongacha mebelimiz narxiga разница qiladi. Yonlarini ko'rasizlar, yonlari ham anchagina qalingina, ya'ni yerga tegib turib tegadigan variant qilib ishlangan, pol heykalga olingan, e'tibor berasizlar. Bularni ham plastmas ploxa bo'ladi. Спальник sini boshi mana bunaqa narsa. Xo'sh, kimga qiziq bo'layotgan bo'lsa, xizmatlarimiz pastda nomerlar qoldirganmiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Jizzax, Sirdaryo, Samarqandgacha доставка, установка xizmatlari mutlaqo bepul. Qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda qilib beraveramiz. Davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Navbatdagi mebelimizni ham olib kelib oldik klientlarimizga. Bugungi adresimiz Samarqand shaharining o'ziga olib kelganmiz. Mana shu xonadonga chiroyli qilib terib berishga harakat qilamiz. Bitgandan keyingi holatini ham ko'rsatamiz.